Akalar, ukalar, ko'rlarchi, mana mol sutini chiqishini ko'rlar. O'ng'aylar. O'ng'aylar. O, mashalloh. O, sut ko'rlar, sutni. Sut o'ta dahshat ekan, chiqishlarni ko'rlar. Shuni bolasi ham boshim shikolat novvos. Eng qizig'i, akalar, qo'llaring tolmas ekan, qo'llaring. O! Ana. O'ng'ol qaylar sutini. Shova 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 ekan, aka ukalar. Telefon qilinglar сразу 91lik 607 0414 ga. O, sut qaylar, bir pag'ir sut chiqar ekanda xullas. Mashalloh. Mayli, bolalarni qo'yib qo'ying. Bolasi novvos. Elli akalar, mana bo'ldi. O'ng'aylar. Chiqishini bilasizlarmi? Jonivor mol haqiqiy sigir ekan akalar. Ukalar, opalar, singillar. Mol qaylar? Bo'ldi, qolgani bolasi ham bo'ladi. Ha, paqir 12 litrli paqir. 6 litr chiqdi уже. Hop, akalar, ukalar, bolasini ovoz. 3 bolasini ovoz. 6 litr sut. Qaysi sutini ko'rdilar, a? Yuvoshini ko'rdilar, tagini ko'rdilar akalar. Qog'oz yelin ekan, yelin birpasda yo'q bo'lib ketdi. Ko'rdilarmi akalar? Kim olsa olsin. 91lik 607 0414. Ena bola mol sotiladi, narxi 21 million so'm.